Assalomu alaykum do'stlar, sizlar Rustam Kosim kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Bugun biz Farg'ona viloyatining Rishton shahridagi gel ishlab chiqaradigan Elmurod akamizning sexlariga keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Rustamjon, yaxshimisiz? Rahmat aka. Charchamiz. Ya'ni Elmurod akamizning sexlaridan sizlarga uy sharoitida qilsa bo'ladigan bizneslardan biri, oilaviy bizneslardan biri gel ishlab chiqarish biznesini sizlarga yoritib beramiz. Nafaqat gel ishlab chiqarish biznesi, bundan tashqari bu yerda kirson ishlab chiqaradigan uskunalar ham yasaladi. Ya'ni bu o'zlarining talablaringga bog'liq. Albatta gel bilan kirsovun, ya'ni kir ketkizuvchi vositalarga kiradi. Xohlasalaring gel ishlab chiqarish biznesini qilsalaring bo'ladi, xohlasalaring kirsovun ishlab chiqarish biznesini qilsalaring bo'ladi. Ya'ni uskunalardan sizlarga yetkazib berishadi. Videomizni oxirigacha tomosha qilinglar. Kanalimizga mehmonlar bo'lsa, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib, videomizda klass tugmasini bosib qo'yasizlar. Biz videolarimizni boshladik. Azizlar, biz videolarimizni boshladik. Oldin sizlarga sexni ko'rsatyapman. Ya'ni gel ishlab chiqaradigan. Elmurod akamizning o'zlari ham gel ishlab chiqarishadi. Bu yerda hozir mana ular kechagimi Elmurod aka, bugungimi chiqqanlari? Yo'q, bunga 2-3 kun bo'ldi, 3-4 kun. 2-3 kun oldin chiqarib qo'ygansizlar, ha? Ya'ni uskunalari mana shu uskunalarda ishlab chiqariladi. Narigi tomonda kirson ishlab chiqaradigan uskunalar. Endi asosiysi Elmurod aka, kimdir mana shu biznes boshlamoqchi bo'lsa oilaviy, birinchi o'rinda nimalardan boshlash kerak? Nimalar kerak bo'ladi gel ishlab chiqarishda? Xo'sh, Rustamjon, avvalambor kelganingiz uchun rahmat. Men o'zim mana 2 yil bo'lyapti, xudo xolsa yangi yilda 2 yil bo'ladi gel ishlab chiqarishni boshlaganimga. Mana shu istanoga bu menga qo'shimcha daromadda, qo'shimcha biznes. Kimgaki misol uchun qiziq bo'lsa, mayli, ularga ham misol uchun kelishsa, mana shu yerda bir ko'rsatamiz ishlab chiqarishni, yoqsa, ma'qul kelsa, ustunovka qilib ularga ham misol uchun ishlab chiqarish yo'lga qo'yib beramiz. Avvalambor o'zlari ishlab chiqarganlari uchun yordam so'raganlarga yo'lga qo'yib berasizlar. Qo'ldan kelguncha, men o'zi boshqa ishim bor. Bu ikkinchi, misol uchun menga bir ikkinchi taraflama keladigan daromad manbai. Qo'shimcha daromad, shunaqa. Asosiysi mana gel ishlab chiqarishda nima kerak bo'ladi aka? Boshlanishda nimadan boshlash kerak? Boshlanishiga xo'sh, bitta stanokda, mana shu bitta nimamizni olishsa, mana shu qozonni, gel qozonni olishsa, biz o'zimiz misol uchun mana shu yerda xuddi shuna gelni misol uchun mana shu yerda o'zimiz bilan ishlab chiqarishni o'rganishadi mana. Shetga kelibdi. Shetga kelib, Ya'ni bu bilan birga noldan hamma yoqni o'rgatamiz. Nima qo'shiladi, qancha soladi, hammasini o'rgatib, bexijolat misol uchun tushuntirib qo'yaveraman. 220 dami aka? 220 ga 380 ga ham ishlayveradi bu stanoylar. Demak, gel ishlab chiqarishda birinchi o'rinda uskuna kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda uskuna. Keyin xomashyo aka. Keyin xomashyoga misol uchun ozgina mablag' ajratishadi. Xomashyoni ham asnoviy 60-70% suv bo'ladi. Qo'shimcha 30-40% ximikatlari bor. Ximikatlarni nima solishlarini hammasini tushuntiraman kelishsa. Undan keyingi etapimiz, keyin idishlari. Mana bunaqa misol uchun qadoqlovchi o'sha qopqoqlar, har xil turdagi nimalari bor, qopqoqlari bor, idishlari bor. Bunga jicha mablag' ajratishadi. Uyga olib kelib, keyin sekin bemalol qadoqlasa bo'laveradi. Nakleykalari mana bu etiketka deysizmi? Etiketka, ha. Demak, idishlarini qayerdan olish kerak? Mahsulotini qayerdan olish kerak? Telefon nomeri, kontakt, hamma yoq bog'lanish uchun beriladi aka. Ha, hamma yoqni tushuntirib qo'yamiz. Topish muammo emasmi? Yo'q, muammo emas. O'zimiz misol uchun mana 2 yildan shaqa ishlab chiqaryapmiz, hali muammo bo'lgan yo'q. Endi o'rgansa, necha kun o'rganib olishi mumkin aka? Bir kun vaqtlarini ajratishadi, ertalabdan kechgacha polni hamma yoqni o'rgatib chiqamiz. Ikkinchi kunni ishlab chiqarishaveradi. Demak, hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q aka. Uskunani oladigan bo'lsalar, mana bunday qozonni yasab berishadi. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqsalar, joylaringga olib kelinadi, joylashtiriladi. Bir kun joylashtirishga vaqt ketsa, bir kun o'rganishga vaqt ketsa, 3-kundan uje mahsulot ishlab chiqarsa bo'laveradi. To'g'rimi aka? O'rtacha endi necha pul bilan boshlasa bo'ladi mana shu biznesni yurg'izishga? Xo'sh, dastgohimiz hozirgi kunda 12 million so'm bo'lyapti. Nimamizga оборотga endi o'ziga misol uchun aylanma mablag'ga 3-4 million ximikatiga ketadi, 2-3 million baklashka, etiketka, qopqoqlarga ketadi.
Gadjeti 1800-2000 bilan bemalol ishni yurgizib ketsa bo'ladi. Biz ham misol uchun shundan 1800 boshlanishi bilan boshlaganmiz. Sekin-sekin, asta-sekin oborot ko'paytirishaveradi. Aha. Endi hozir 1200 dedingiz qozonini. Necha litrli bo'ladi? 250. 250 litrli. Menimcha gel Elmurod aka sezonlimi, sezonsizmi? Barisi ishlab chiqargansiz. Xudoga shukr, sezon yo'q. Farqi yo'q, ha? Ketyapti, ha. Keyin gel haqida kelsak, gelda 2 xili bor deyshadi, ya'ni suyug'i, keyin qo'yig'i deyshadi. Hozir siz necha xil turdagini ishlab chiqaryapsiz? 3 xil gel chiqaraman hozir men. Mana shunaqa bu kaplimiz. Mana katta idishdagi. Mana quyuqligi, sifatini bemalol ko'rsa bo'ladi. Anchagina qo'ygancha o'zi bilinyapti. Ha. Bu misol uchun podzakaz chiqaryapmiz. Bular mana suyuq gel bo'lar ham mana. Keyin bundan tashqari mana bu quyuq gelimiz bor. Qo'yiq suyuqligini ham yot hissalari ham bilinadi. Qo'yiq bo'lsa ancha unchaga oqmaydi mana. Idish yuvish uchun. Nech bilan topshiryapsiz? Qanaqa bo'lyapti bozorga olib chiqish ekan? Men bozorga olib chiqman, xudoga shukr, klientlar kelyapti, shu yerdan zakaz berishyapti. Chiqarib qo'yamiz, zakazni olib ketishadi o'zlari. Joyda bilishib olganda aka. Shunaqa. Qarangda endi tan narxi necha pulga to'xtayapti? Idish qanaqa, necha pul, foydasi shu haqida gapirsak. Mana shu gelimiz общий qoplog'i, idishi, o'sha nakleykasi bo'lib 1850 so'm, shundan 1800 so'm, 1900 so'm atrofida to'xtaydi. Buni topshirishim 2400 so'm bo'lyapti hozir. 2400 so'm. Demak, bittasidan necha pul foyda qolyapti? O'rtacha 500 so'm. 500 so'm. Bir kunda qancha miqdorda ishlab chiqarsa bo'ladi? Endi ishchi yaxshi bo'lsa ishlab chiqaraveradi, buni qiyin joyi yo'q. Hozir ishchi deganingiz o'zi necha kishi ishlaydi? 2 kishi bemalol misol uchun bir kunda 2 marta chiqarsa ham 500 litr bo'ladi. 3 marta, 4 martagacha chiqarsa ham bo'laveradi. Endi qarang, 2 kishi bo'lsa, bir kishi nima ish qiladi, bir kishi ish jarayoni qanaqa ketadi? Bitta odam обязательно misol uchun qozonga qarab turiladi, ximikatlari hisob nima qilib turish kerak. Ikkinchi odam misol uchun tayyor bo'lgan gelni qadoqlab turish kerak. Qadoqlash bilan. Shu xolos boshqa ish yo'q. Bitta odam обязательно qadoqlashga, bitta odam. Qaynatish deganingizda boya aytib o'tib ketdingiz, qancha vaqt ketadi? 2 soat, 3 soat. Bitta qozonni pishirish uchun 2 soat, 3 soat vaqt ketadi. Qolgan ish demak qadoqlash bilan ketadi. Qolgan vaqt qadoqlashga ketadi. Demak, bir kunda qaynataman desa, 3 ta qozon, 4 ta qozon qaynatsa bo'laverar ekan-da. Asosiysi savdoda yo'lga qo'yib oladigan bo'lsa, qozonni ko'paytiraveradi. Tushunarli. So'ngra Elmurod aka ushbu gel ishlab chiqarishda ichidan oqyapti shekilli aka, bekitib qo'ymoqman. Qopolni bo'lsa ochiladi bu. Gel ishlab chiqarishdan tashqari yana qanaqa mahsulotda ishlab chiqarsa bo'ladi? Sizda qanaqa retseptlar bor? Xo'sh, hozir men ishlab chiqarayotgan narsam mana shu 3 xil: suyuq gel, kapli, ili quyuq gel. Bundan tashqari misol uchun antifriz, shampun, jidki mila, jidki poрошок, misol uchun antiseptik hamma nimasi bor, formulasi bor, misol uchun ularni shunday muammo bas shunday beraveraman. Lekin ishlab chiqarganim yo'q u narsalarni. Endi sekin etap qo'shib ketyapman hozir o'zim. Retsepti bor. Keyin qarang, qozonda oladi, qanaqa mahsulotda ishlab chiqarsa bo'ladi? Geldan. Mana shu aytgan hamma narsani ishlab chiqarsa bo'ladi. Shampun, antifriz, antiseptik, jidki mila hammasini ishlab chiqarsa bo'laveradi. Demak, agar gel ishlab chiqarishni boshlaydigan bo'lsa, o'zlaringning xohishlaringga qarab turib, 5 xildan ortiq mahsulot ishlab chiqaraverasizlar. Qo'shgan sari mahsulotni ko'paytirib, kerak bo'lsa bitta mahsulotda 2 soat, 3 soat qaynatib chiqaradigan bo'lsalaring, so'ngra 3-chi, 4-chi mahsulotlarda bitta qozonda qaynatib ishlab chiqarsalaring bo'ladi. Endi yana to'xtalib o'tib ketsa, daromad haqida Elmurod aka bir kunda qancha foyda qoladi? Sof daromad. Hamma rasxodlardan tashqari, ishchi, svet, tokdan, idishidan tashqari, etiketasidan tashqari, barcha rasxodlardan tashqari. Xo'sh, asnoviy u endi nima deydi? Sotishga qarab, qancha ko'p sotilsa, shuncha ko'p daromad. O'rtacha bitta mana shu gelimizdan hozir menga mana shu katta gel tushyapti, tan narxi olchi 9000 so'mga tushyapti. 13 mingdan topshiryapman. 13 mingdan. 4 mingdan misol uchun bitta geldan misol uchun 4 mingdan qolyapti mana sifati. Bir kunda hisoblaganda necha pul foyda ko'rdingiz o'zingiz ishlab chiqarib?
gap to'g'risi har xil ketadi. Misol uchun kuniga misol uchun 5 korobka ham, misol uchun 50 ta, 100 ta, 150 ta ham, 200 ta ham har xil olib ketishadi. Bitta magazin keladi, 100 ta olib ketadi. Qaysidir magazin keladi, misol uchun 50 ta olib ketadi. Menda misol uchun ko'chaga olib chiqib, misol uchun sotish yo'q. O'zi keladi. Tarqatish ham yo'q ekan. Tarqatish yo'q. Shunaqa. Demak, Men boshqalarga nisbatan jicha arzonroq beraman, misol uchun o'zlari kelishadi, olib ketishadi. Gelni sifatli qilib, zo'r qilib chiqarib beraman, o'zlari kelishadi, olib ketishadi. bu bilan demoqchisiz, asosiy bu ishingiz emas, boshqa ishlar bilan qilganligingiz hisobida bo'sh vaqtda orada chiqarilar ekan. Shunaqa. Menda misol uchun ikkinchi misol uchun ishim bu, ikkinchi darajali ishim. Bunda narigi ish bilan bo'shagan paytim kelamanda, misol uchun bitta qozon pishirib qo'ysam, misol uchun 200 litr bemalol yetadi. Mana o'zingizda hisobingiz bor-ku, boshlagan odam harakat qiladigan bo'lsa, misol uchun yon atrofdagi do'konlarga asta-sekinlik bilan shu o'zidan 30-40 kilometr do'konlarga gaplashiladigan bo'lsa, qancha sotishi mumkin? Foyda ko'rishi mumkin. Sotish yaxshi bo'lsa, misol uchun hozir bir donasidan mana primerni 4000 so'mdan qolyapti. Bir dona geldan 4000 so'mdan qolyapti. Hamma o'zi misol uchun nechta sotishiga ko'zi yetsa, misol uchun o'shanga qarab foydasi chiqaveradi. Kimdir 50 ta, kimdir 100 ta kuniga sotadi. Kim nechta sotishini misol uchun o'zi miyasida hisobdan chiqarib, o'sha 4000 dan misol uchun har bitta sotganiga misol uchun foyda olsa bo'ladi. Minimum qancha oyga daromad topishi mumkin? Oyiga topadi, misol uchun $400, $500 ham. Men shunaqa misol uchun ishlamadim deganda, misol uchun ikkinchi darajali ishim bo'lsa, misol uchun o'rtacha $400 topsam kerak. Yo'q, yo'q deganda. O'ldim, qilmadim deganda endi. Shu, hozir meniki shu bo'lyapti-da. Sizda shunaqa-da. Bu bilan asosiy ishlaringni bunga qaratadigan bo'lsalaring fokusda. Savdo yana ham ko'proq topsa bo'ladi. Oshirib boraveradi $1000 dan oshiqroq. Ya'ni rivojlantirishga qarab turib bu o'zlarining ishlarini. Bundan tashqari bu yerda kirson ishlab chiqaradigan uskunalar ham bor ekan. Ya'ni Elmurod akamiz o'zlari sexlardan chiqadi. Necha yil bo'ldi aka boshlaganiga? 6 yil bo'ldi. 6 yildan beri kirson ishlab chiqaradigan uskunalar yasab yurtdoshlarimizga yetkaziladi, to'g'rimi aka? Shunaqa. Kirson ishlab chiqaradigan uskunadan zakaz qilishadigan bo'lsa ham qilib berishadi. Ha. Muammo bas. O'zlarining talablaringga qarab turib, kirson ishlab chiqaradigan uskuna xohlasalaring gel Luboydan yasab beriladi. Uskunani mana shu kirson ishlab chiqargan uskunani olib, общий hisoblasa qancha bilan boshlasa bo'ladi mablag' bilan? Buni hozir gap to'g'risi zakazga yasadik, mana shuni 8,5 million so'mga qilib berdik. Va uchidagi roliklari bilan birga. Endi общий mablag' bilan qancha bilan boshlasa bo'ladi? Buni aytdik, mana shu $2000 ga yaqin daromad pul bo'lsa, oyiga $500 daromad qilsa bo'lar ekan dedik. Bungacha qancha bilan boshlasa bo'lardi? Bunga ham xo'sh 8,5 bo'lsa, где-то yana $500-600, misol uchun 5-6 million nimasiga, servisiga pul kerak. $1,5 bilan boshlasa bo'lar ekan-da. Ya'ni Elmurod akamiz sexlaridan shu $1,5 $2,000 pul tikib, уже biznesni boshlasa bo'ladigan uskunalarni olishlaringiz mumkin. Ya'ni kelasizlar, xohlasizlar ekrandagi telefon nomeriga aloqaga chiqsalaring, sizlarga manzillarini tashlab bersalaring yetkazib beriladi. To'g'rimi aka? Uylarga olib borib, o'rnatib, ishlatib, ko'rsatib, chiqarib beriladi. Ya'ni sizlar gelni o'z ko'zlaring bilan ko'rasizlar, уже chiqqan holatda уже uyga qaytiladi. Yoki shakki kelsa ham o'rgatilaveradi aka. Asosiy misol uchun gapni ochig'i, misol uchun borishga uncha vaqtim bo'lmayapti. Kelgan odam ko'zi bilan ko'rsa, ko'zi bilan ko'rib, hamma ximikatlari ishlab chiqarishda shu yerda bunday ko'rsa, baribir misol uchun o'rganishi boshqacha bo'ladi. Bo'lmasa kelinglar akalar, o'zlari qo'li bilan gel chiqarishsin, shu yerda biz borib chiqarib ko'rsak, ish yaxshi bitadi-da. Odamning yuzi issiq bo'ladi, kelinglar, ko'ringlar, biznesni yo'lga qo'yinglar. Yoqsa, mayli, qilib beramiz. Qilib beriladi. Ko'rishsin. Sog' salomatda bo'linglar azizlar. Elmurod aka, sizga ham kattakon rahmat. Shunchalik vaqt ajratib bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun. Azizlar, sog' salomatda bo'linglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, klass bosib, o'z fikringizni kommentariyga yozib qoldirasizlar. Sog' bo'linglar.